Поддержка qilamiz, battle yomoni bo'ladi. Yana стрим qolsam? Ha, yutqizib qo'ydim, shart bajarishdan 16 deng. Men senga aytganman ishxona qilmagin deb. Va xo'ja 2 minut qoldi, hozir tugaydi. Yig'ishtir. Mana shu qobiliyatingni ishxona reklama qilishga ishlat. A ko'rsat подписчик laringga. Kechiring xo'jayin, xo'p bo'ladi. Men Ulug'bek Marino shashlik marketida ishlayman. Bizning 20 dan oshiq filiallarimiz bor. Keyin bizada marinadlangan shashliklar va barbekyu steyk mahsulotlarimiz ham bor akalar. Shahar bo'yicha доставка qilib bera olamiz. Keyin bizdan xolisinglar sixlangan variantdagi shashliklarni ham olishingiz mumkin. Nima? Battle qilasanmi? Tushunmadim. Kir давай, okalar, давай, tez поддержка qilamiz, sherxonchalarni tayyorlab turamiz. Давай, давай, okalar. Yutqizib qo'yding, давай, tez shartni bajar. Bo'l, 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 bo'l. Qulog'ing gap kirmas ekan, a? Ishdan bo'shading. To'xtang, xo'jayin, men zo'r shart berganman, battleni yutdim. Qanaqa shart? Bizlar ishxonaga kelib, hamma mahsulotlarimizni sotib oladi, odamlarga tekinga tarqatadi. Hammasi sotib oladimi? Hı. Давай bosamiz, bosamiz. Xo'jayin, bachkanaroq. Давай bosamiz. O'lmasa Sherxon. Sherxon, Sherxon. Bitta zo'r shart o'ylab qo'ygan.